gözlere getirin, dua kılıp dair ona. Braderler, cennet deyip uzağını arzileme dostum. Cennet deyip özgelerini yurtını mucelleme dostum. Hacge varalmadın, Kabe'ni korelmedin de uksuma dostum. Atanen var mı? O şene duasını agin. Atanen var mı? O şene duasını agin. Yolguz koyma asla yolguzlansa gel. Oyim de, onam de başingi kütar. Bimar bulmasın, hiç çıkmasın faryat. Sağın gende var olmasın, sen onamını asragen hayat. Kıranı da orta gelin bizni. Çiğlere sorma sigit kızı. Dey akşam boyunda vazgeçin ümidi de azam. Senin tık kurtarmane. Kıda hamrafların bütün kızıl boy onların ne yürsün. Ula ya oğlum Allah akbar. Allah akbar. Assalomu alaykum qadirdonlarim, salomatsizlar, charchamayapsizlarmi? Qadirdonlar, biz Yakkabog'ning Samoq qishlog'idamiz. Musofirda ishlayotgan Oybek akamiz, Jamshid akamiz, Musulmon akamiz, Ruxsor opamiz va Gulxoya opamizni nomlaridan mana opajonlari va singillari bilan birgalikda bugun onajonlarni chiroyli qilib tabriklab qo'yamiz qadirdonlar. Mana ayiq polvonni ham olib kelganmiz, chiroyli qilib gullar bilan tabriklab qo'yamiz qadirdonlar. Agarda kim gadir mashaqa tabrik kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Hozir kutilmagan tabrik, kutilmaganda borib chiroyli qilib tabriklab qo'yamiz. Ketdik. Güzel onam, oyim onam, chiroyligim jonim onam, yuz yoshlar getirib yuring. Dua kılıp daim onam, güzel onam, ayım onam, çıraylıyım canım onam, yüz yaşları getirip yürüyeyim. Dua kılıp daim onam, Allah etken bidatınlar. Braderler, cennet deyip uzağını arzileme dostum. Cennet deyip özgelerini yurtını mucelleme dostum. Hacge varalmadın, Kabe'ni korelmedin de uksuma dostum. Atanen var mı? O şene duasını agin. Atanen var mı? O şene duasını agin. Atanı, anneni duasını agin adamını aldı da azizler onunlar tiz çok gel. Tiz çok gel. Dertlerim geç babalar. Bak şu gülsüz özingiz, bu açta yumuşak yüzingiz, yüzingizden gülüm yaşlar. Kulaydı buluk zingiz, güzel anem, ayım anem, şirayliyim canım anem. Yüz yaşları getirip yürüyüm, dua kılık daim anem. Kesel bulma yanacak, hasta bulma sağul selamet bulin gey, aman bulin her kaçan. Kesel bulma yanacak, hasta bulma yanacak. Sağul selamet bulin gey, aman bulin her kaçan. Arzantlar afetin kurin, otem bilen davran sürin. Kul aşık dualar tılıp, baktınızge aman bulin. Güzel anem, ayım anem, çıraylıyım canım anem. Yüz yaşları getirip yürüyün, dua kılıp daim anem. Yüz yaşlarını görüp yürüyün, dua kılıp daim anem. Yüz yaşlarını görüp yürüyün, otem bilen daim anem.
Tabrikleymiz, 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 tabrikleymiz. Assalomu alaykum, xolacha, salomatsiz, charchamayapsizmi? Hurmat, tabriklaymiz tug'ilgan kunlaringiz bilan. Ilohim yuzlarga kiring. Mana amakijonimiz bilan qo'sha qarib, xudo xolasa, bunaqa yoshlarning ko'pini ko'ring. Mana bugun sizni tug'ilgan kuningiz ekan. Mana amakimizni pensiya yoshlari ekan. Ilohim umrlaringiz uzoq bo'lsin, xolajon. Salomat bo'ling. Charchamanglar. Bitta she'r aytib berishimizni so'raganlar, shu she'r chiroyli qilib aytib beramiz, xolajon. Keng hovlida tinim bilmas xalakdir bir zot. Tandir yoqar, idish yuvar, supurar har yon. Eslagandir izlab, izlab ichkar hayhot, sog'inganda borolmasman, sen onamni asragin hayot. U soddadil, ishonadi bolangman degin. Mehr istar, bag'ringa bos, avaylab yurgin, qiynasi g'am tashvishlardan bul o'zing qanot, sog'inganda borolmasman, sen onamni asragin hayot. Yolg'iz qo'yma aslo, yolg'izlansagar. Oyim de, onam de, boshingga ko'tar, bemor bo'lmasin, hech chekmasin faryod, sog'inganda borolmasman, sen onamni asragin hayot, deya farzandlaringiz, Oybek akamiz, Musurmon akamiz va Jamshid akamiz, Gulxayo opamiz va albatta qizingiz Ruxsora opamiz mana shunaqa chiroyli qilib tabriklarni qo'ydilar, xudo xolasa salomat bo'lsinlar, mana xolajonimizdan keldira tabrik qilib, xudo xolasa salomat bo'lsinlar. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir, yanganimda quvonim. Ko'zimning nuri onamdir. Amakimizni ham bugun pensiya yoshlari ekan. Pensiya yoshlari bilan chiroyli qilib, mana sovg'alar qilib tabriklashdi. Umrlari uzoq bo'lsin, ilohim. Charchamanglar. Salomat bo'lsinlar. Ravon umr yullarim, guzaringiz so'zlarim, ikka yetar qo'llarim, dadam soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadmish so'zlarim. Dadam soyasida, dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech sulmadim. Dadam soyasida, dadam soyasida, dadam soyasida, yuribmiz dog'imiz surib. Dadam soyasida, onamni duosida, onamni duosida, yuribman davrim surib. Onamni duosida, yoshlik sari o'ylamagan kim, eltaklarda silamagan kim, farzandga ko'zi yoshlanibey, yoshlik sari o'ylamagan kim. Omanim, omanim, omanim yoshligim, 18-19-20 yoshligim. Qaydasan, qaydasan, qaydasan sevgilim, qaydasan gulizi qalam qoshligim. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni, ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'indirdi, sog'indirdi bolalikni. Ey do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Sog'intirdi bolalikni, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Rahmat bolalarim, umrlaring uzoq bo'lsin, doim boshingga omon bo'linglar, bolalaring huzurin ko'ringlar.
Sağ ol Zilohim. Tabriklayman. Boshimizga hamisha otam bilan yo'man sog' bo'lsin. Bundan ko'p tug'ilgan kunlarni ko'rib yurayling, nasib bo'lsa. Nasib bo'lsa otam mana shu uylariga to'ylar qilsin. O'g'illar ochilgan to'ylar qilsin. Topkanlar to'ylarga buyursin hammasi. Otam hurmat qilsin. Rahmat kattakon hammasiga. Sog' bo'lsinlar. Sog' bo'lsin hammasi. Musofir yurtda Alloh o'z asrasin. Shunday bo'lsin inshaalloh. Vaqtimizga hamisha sog' bo'lsin deganlar. Amakjonimizga tabriklab qo'ying amakjonimizni. Topkaniga baraka bersin nasib bo'lsa. Ha, mana bacharlarga rahmat. Aray mana uzoqga safarga yurgan qo'llarimiz sog' omon bo'lsin. Shunday bo'lsin. Hammasi. Omon bo'lsin, yaxshi bo'lsin. Shunday bo'lsin. Boshlari omon bo'lsin, buyog'iga xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lar. Salomat bo'lsa. Sizlar duolaringiz bilan nima bo'lsa? Endi bitta bizlar emas, hammani ham bo'lar shu hisobimizni yuritdi. Shunday, shunday. Sog' salomat bo'lsin barcha sog'lomlaringizga. Ko'p tabriklar, sizlarga. Shunday bo'lsin inshaalloh. Tabriklaymiz, yuzga kiring. Rahmat. Bu bilan qo'shaqar bo'lasiz. Rahmat. Sog' bo'lsin inshaalloh. Tog'am bilan qo'shaqari qajilarga borishlik nasib qilsin. Bolalaringiz rohatini ko'ring. Rahmat. Onajon, tug'ilgan kuningiz bilan yuzlarga, minglarga kirib yuring. Buvam bilan baxtli bo'lib qo'shaqari. Ha, tug'ilganingizni cho'rda bo'ling, nima aytasiz? Xursandchilik kuzatasiz. Yaxshi, yig'lama. Tabriklab qo'yasiz, tug'ilgan kuningiz. Yurar, qanaqa sheriklar. Rahmat. Baxtli bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Allohim, hammani mana shunday kunga yetkazsin. Bolalarimni peshonasiga solsin. O'g'ilcham, yaxshi topkaning yaxshi kunlarga kelsin. Xotinim o'g'il tug'sin qo'sha-qo'sha. Mana shu imoratlarga peshona beraman, shu imoratlarning o'g'il to'ylar qilgan. Kelinlar qilgan, yaxshi koshonlardan kuyovlar chiqsin. Mindan martadan ulug' bo'lsin. Otang bilan enang qo'sha qarsin, baxt shamolingni kursin. Nasib bo'lsa, otam bilan enangni hoji bo'lmoq, hoji bo'lar qilgin. Shularni ko'rib bo'lsin. Topkaning ko'yla kelsin, Allohim. Mana bilmayman. Qanchalik yuzlashlar. Yaxshi yig'idik buni. Xudoga shukr, borlaringga. Baxtu davlat, boshimdagi toj, kuy alamga yangrardi xiroj. Baxtu davlat, boshimdagi toj, kuy alamga yangrardi xiroj. Farishtadek yoyib qirq quloq, davralarda o'ynasin onam. Farishtadek yoyib qirq quloq, davralarda o'ynasin onam. Olam divan bular fidoyi, orzulari pokdir samoyi. Olam divan bular fidoyi, orzulari pokdir samoyi. Yoruq yuzligi go'zalim oyim, davralarda o'ynasin ona. Yoruq yuzligi go'zalim oyim, davralarda o'ynasin ona. Chiroqda o'rtaga yulduzni, nachilara solmas yigit qizni. Chiroqda o'rtaga yulduzni, nachilara solmas yigit qizni. Ichmas sevgisiga o'xshamasang, saodatli sadoqatli o'ynab gülüp muhabbeti yurtda, ikkimizni yolg'onimiz boshqacha. O'ynashib lablarimiz bog'lidan, qumor qumor qolganimiz boshqacha. Sutdek oqshom qo'ynida, masling umidida zor. Sening tug' farmoning sahargacha man bedam. Day oqshom bo'ynida, vasling umidida zor. Sening tug' farmoning sahargacha man bedam. Sen shu falakdan oyni olib beraman, yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman. Sen shu falakdan oyni olib beraman, yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman. Yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman.
qarashi tilba qilar oqmani bormikan ey shu güzel sevgani bir qarashi tilba qilar oqmani bormikan ey shu güzel sevgani so'zi güzel ko'zi güzel shu qizni uzun bo'lay bir umrga sevgani so'zi güzel ko'zi güzel shu qizni uzun bo'lay bir umrga sevgani oq bu kabutar miyoki pari oy yuzi dilbar buncha chiroyli oq bu kabutar miyoki pari oy yuzi dilbar buncha chiroyli hamma sog' bo'lsin hamma mana shuni yaxshi kunlarga chiqarishdim degilar uchun rahmat mosh juda hurmat qilib mosh bolalarimizga rahmat juda hurmat qilib ko'rganimizni xursand Allah akbar. Rahmat. Hamma sağ olsun. Allah sizdan bitsa duo beray farzandlaringizga. Ko'p qatori boshqa musofirlarga ham. Hamma farzand sog' bo'lsin. Alloh amin. Alloh amin. Alloh amin. Tanaqanim sog' bo'lsin. Rizqimiz butun bo'lsin. Xudo ko'pda asrasinni ko'p ichiga Rossiyaga yurganlarni hammasini asrasin. Shularni ichiga meni bolalarimni ham Xudoning o'zi asrasin. Shetib tasadduqlardan jo'natgan sovg'alarim uchun katta rahmat sizlarga doim Xudo qo'llayversin. Xudo hamrohlaring bo'lsin, Xizr buva yonlaringda yursin. Ilohiy olam, Alloh akbar. Alloh akbar. Endi amakimizga ata bir choyli otaxir aytaman. Dunyoda topganim arzumaydi o'zingdan dada. Sharman qafas sizni aytgan so'zingizdan dada amingizni bildirmagansiz amingizni bildirmagansiz qarjosh qilib ko'zingizdagi tushmas qor bo'ling dada baxtim uchun mar bo'ling dada xalqsizimda qor bo'ling dada men baxtim uchun bor bo'ling dada omadimga yor bo'ling dada baxtim uchun mar bo'ling dada xalqsizimda qor bo'ling dada men Orligimga sababim dadam Siz qibla tarafim dadam Siz tufayli bor mening nomim Sharafim dadam Do'stim ugur ko'zingni ochdi Kuchgul ag'ringga bossin Senga aytolmaydi qalbimday Senga mehr daryodek toshqin Do'stim ulgur ko'zingni ochki Quyib kuchgul ag'ringga bossin Senga aytolmaydi qalbimday Senga mehr daryodek toshqin Omadimga yor bo'ling dada Baxtim uchun mar bo'ling dada Qalbsizimda tor bo'ling dada men Baxtim uchun mar bo'ling dada Tog'dan tushmas qor bo'ling dada Qor bo'ling dada g'ururimsiz qor bo'ling dada men qor bo'ling dada omadimga yor bo'ling dada qo'ldan tushmas qor bo'ling dada ozroq bo'lsa ham sizlarga quvonch bag'ishlagan bo'lsak biz shundan qadrdonlar mana ko'rib turganingizdek yakkabog'ning samoq qishlog'iga musofirda yurgan opalarimiz akalarimiz nomlaridan mana onajonlarni
tug'ilgan kunlari bilan va otajonlarini pensiya yoshlari bilan tabriklash maqsadida jamoamiz bilan keldik. Qadirdonlar, xullas har birlaringizni xursandchiliklaringizda sherik bo'lishdan albatta o'zimizni xizmatimiz bilan hissa qo'shaveramiz. Pastdagi donorlarga murojaat qilamiz, qadirdonlar. Xonajonimiz ham, amakijonimiz ham sog' salomat bo'lsinlar, charchamasinlar. Ilohim, xalq xizmatidan charchamaylik bizam. Omad barchaga. Assalomu alaykum qadrdonlarim, salomatlikda shajmasizlar. Tug'ilgan kun bayram tabriklarida doimo xizmatingizdan do'stlar, otajonlarimiz, onajonlarimiz, aka-opa singillarimiz uchun turli sovg'alarimiz mavjud. Islomiy sovg'alarimizni hammasidan bo'l qadrdonlar, xudo xolasa va Qur'on naborlarimizni lyuba joygacha dastavka qilib chiroyli qilib yetkazib beramiz. Mana farzandlarimiz uchun ayiqchalar deysizlarmi? Nima o'zman? Ayiqchan tilagim bo'l qadrdonlar. Jamoamiz bilan birgalikda chiroyli tabriklar beramiz, xudo xolasa. Hamma xizmatlarimizda 200 mingdan skidkada faqatgina sizlar uchun sovg'a uchun qilib beramiz do'stlar. Sovg'alar aloqadamiz.